Bilmayman, onasi yo'qligiga rahmim keladi. Amin. Hammani xursand qilib yurasan. 감사합니다. 고마워. 좋은 아침. Thank you. 나 병원 가려고요. 뿅? 네. 엄마, 우리 학교에 있을 때 뭐, 엄마 어디 가요? 병원. 병원. 그다음엔 그다음에 아, 지지! 지지. 지지. 수마야! 이거 뭐야? 수마야! 왜 그래, 너? 왜? Seni 왜? Ha? Taqilmayaptimi? Hechki, ila. 어머. Takmayapti. 알았어. 그거 때문에 울어? 아, 립스틱도 발랐어요? 어? 문 닫았어요. 응, 이따 사줄게. 이따. 아이고, 말 잘 들어. 가. 사랑해요. 너무 귀여워. 바이바이. 확실히 막내가 너무 귀여워. 진짜 이거 인정. 너무 귀엽고 하는 짓도 너무 이쁘고 아 진짜. 저는 지금 병원에 왔거든요. 산부인과 그거 자궁에 이거 나왔다고 하더라고요. 자궁선근증. 초음파 사진 찍는 거 이수승 선생님한테 보여주러 왔어요. 집에 왔어요. 집에 오고 얼른 차 마시고 디어라 보러 갈 거예요. 버티마와 함께. 디어라는 이제 엄마도 없고 동생들도 없고 오빠 하나밖에 없어요. 그래서 우리 많이 돌봐줘야 해요. Wow. 버티마 오늘 일 안 갔어. 맞아. 맞아? 안녕하세요, 여러분. 무슨 일이에요, 말이? Pati? Magazinga borib kelamiz. Magazinga? Nimaga? Joylarga narsa olib beramiz. Nima? Ro'zg'or qilib beramiz. Yaxshi, xursand bo'lib ketadi bechora. Kechagina san etik oldim deding-ku. Etigingni ham olib berib kelamiz. Etik oldim. Keyin anaqa ishton, issiq ishton oldim. Xursand bo'lib ketadi bechora. O'shalarni olsang birga berib kelamiz. Hop? Ko'zim oldiga kelyapti qanaqa xursand bo'lishi. Bechora yig'lab ketsa kerak. Rahmim kelib ketadi bolam. Nega? Bilmayman. O'sha bolalarimga olsam ham unchalik xursand bo'lmayman, shunga olsam xursand bo'lib ketaman. Voy, endi shu yig'laydigan narsa emas, Fotiku. Bilmayman, onasi yo'qligiga rahmim keladi. Bitta qiz. Yolg'iz. Ikkalasini uyga borsa ham anaqa g'alati o'tirgandek bo'lmaydi. Aytadi-yu, o'tirolmayman dedi. Bechora bizanikiga keladi, voy tezroq ketib ola qolinglar Diyora deb ketaman boshim og'rib ketganidan keyin. Lekin yaxshi ko'raman. Bolasi sho'x-da. Mandarinlarni qara. Chiroyliligini. To'g'ri-ku. Ha, nechisini olish kerak? 11-18 kilo. O, zo'rini olibsan. Yaxshimi? Hı? Ayubga ham oldim, unga ham oldim, Sumayaga ham oldim. Keyin bunaqa ishtoncha oldim, ichi issiq. Kimga? Kichkina emasmi? Ha, bilmayman. Qara, ichi issiq. Mana bu zo'r ekan. Yaxshimi? Hı. Модный. Ipi ham ochilmaydi-da. Hı. Hammatada bunday ochasan. Issiqqina suv. Yaxshi ekan. Yaxshi? Модный. Ayubga ham oldim, unga ham oldim. Yaxshi, arzon olibsan a? Hı. Nechi pulga olding? 170 000. Oo, shipchilma. Shipchilmasin. Ikkinchi ne? Скидка qilib berdi. Hı. Uchta, Zo'r, zo'r. uchta olganimga. Ha, yaxshi, arzon. 무거워요. 아이고, 아이고. Amin. Hammani xursand qilib yurasan. 뭐요? To'g'risida. Kim yo'limdan chiqarkan, kim xursand? Voy, Bahor jinni. Hamma keldi, hamma keldi. Hamma keldi, hamma keldi. Hali nechun hech narsa qilmaydi. Kelib chiq, kelib chiq. Shunisi bilan qizuvda. Voy, voy, voy. Amma shuni erkatay. Amma shuni erkatay. Voy, voy. Olmaysanmi? Kel, yur, yuvib beraman. Yur, artamiz, yur. Kaja. Kaja. Ana oyingga yetamiz, artib beradi. Qalaysiz? 안녕. Nima syurprizlar bilan kelyapsizlar? Assalomu alaykum. Qorbobo syurprizi. Allohim barakasi, rostdan nima keldinglar? Voy. Kutib olmadingiz bizni Yo'q. kelishimizni? Mashhurda tayyormi? Yo'q. Sen keldim uyga. Ketdik. Joylashtirib narsalar. Allohu akbar. Ha. Yig'lashim. Yaxshi. Kutmaganmiding? Ne yig'lamas? Bu yoq soladi. Bichora yig'lab ketgan. Yig'lamasan. O'tgan kuni oyoq kiyim ko'rib o'tiruvdik. Mana shular ham qo'yib qo'yganimiz sababicha bir kelyapsizlar. Allohu akbar. Yo'q, ali kuni Ehson aytyotidi. Ehson suvida krossovka kiydirib kelibsan, etik yo'msam yo Fotima opa olishim kerak deyotibdi. Keyin Allohu akbar. Yig'lamay, yaxshi. Yutqizib qo'ygan edi. Kuchalab kel. Rahmat, yaxshiyam borsizlar. Avvalambor Allohdan sizlar sababchi qilib qo'ygan. Voy, asalim. Arzimagan narsa yo'q, voy. Shu Yig'lab sizlar ketgan. uchun arzimagan narsa man uchun butun anaqada. Voy, asalim. To'g'risi rahmat. O'shanga 2 kunning ichida o'tgan kuni o'ylayapman. Kecha o'sha olishimiz kerak edi, o'sha olib qo'ydingiz. Hozir man ashulalar olib qo'ygan. Ashula emas, endi Alloh barakasi kelsin, kirsin desa 20, yo'q, 15 minutdan keyin kirib kelyapsizlar deydi. 감사합니다. 고마워. Alini pampersi bormidi? Bor, lekin zapasi anaqa qilmaydi. Lekin rostdan chiroyli. Kiydirib ko'ramiz-da. O'shaning uchun shoshilib ketdingizmi, Fotima? Ali, mana senga. Voy, pindacha. To'g'ri keladimi? Keladi. To'rt, beshmidi? 5. Mana bir ekanmi, qarang. Как раз размер. O, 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 o. Olma yegisi kelib ketdi buni. Olma yegisi kelib ketdi. Olma, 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 olma. Mana. Mana sizga. Rahmat, rahmat. Men ochdim, hech narsa yemaysan, mandan hech narsa so'ramaysan deb dedim. Bilaman-ku ответ ingizni, anavi uyingizdan aytdingiz. Boshida baqirib ketasiz. Endi u eski paytim edi-yu deb. Yo, to'g'ri, hozir oxirgi paytda baqirmay qo'ydingiz. Просто hozir aytdingiz-u, sabr qilgan, oy oxirida oyga olaman, o'shanda olib beraman dedingiz, indamayapman. Bunday. Mana qarab qoldi. Men bilmayman nima o'yladi, lekin shundan keyin jim bo'lib qoldi. Ko'ylak o'tib. Kechada qolsa zo'r. Yana buyog'i bu narsangiz bormi desam, ha, bor, hamma narsa bor deb qo'yasizda buyog'i. Hamma narsa bor deb. Endi sizlarga og'irligim, o'zi hech kimga og'irligim tushmasin deyman. Hamma narsa bor deb qo'yadi. Adam ham aytardilar, adam Diyorani chaqirib qo'ydim, mana bunaqa ovqat qilib desam, rahmat, rahmat deb xursand bo'lib ketardilar. Rahmat, nima desam bo'ladi. Anaqa mandan keyin anaqa mehribon bo'linglar, shularni yolg'iz tashlab qo'ymanglar deb shu rosa ko'p aytardi. Mandan keyin mehribon bo'linglar, ayrilib ketmanglar deb. Ona bu shu gaplardan keyin ojom bilan kelishganda 2 kun o'tibdi. Yuring, aylantirishga olib chiqaman deganlarda tushunganlarda. O'shalar именно shu esimga kelaveradi. Bu joyga qilsa. Faqat bola keladigan joyi shu. Unaqa aylantirib nuqul kelsalar ham Diyora qayerga chiqasiz? Qo'lingizga qarab turadilar. Diyora qayerga chiqasiz? Qayerga nima yegisi kelyapti deb. Ojongilar spециально chaqirishadi, Diyora keling, aylanishga chiqamiz. Siz kelsangiz chiqamiz deydilar. Diyora. Keling, bu joyga chiqamiz. Haqiqatdan. Siz chiqmasak nima qiladi? Erim ketardi. Muhammad bilan kiyinib borishgacha. Siz chiqmasachi deb qolardim keyin. O'sha gaplar esimga tushardi. Mana navbat xursand bo'lib borardim keyin. Adam nima debdilar? Diyora kelmas ekan, bo'ldi, ertaga chiqamiz debdilar. Siz kelmay qolsangiz borib, Diyora kelmas ekan, ertaga keyin safar chiqasan deganda uff debdi keyin. Yechirlar, yechirar ekan. Yechirar ekan. Pul bersalar, man Diyoraga bu narsa olib berasanlar, ovqatlanasanlar dedilar. Diyora kelmas ekan, pulni ber dedilar. Ay, shu paytlar odam sog'inadi borib. Bitta o'ping. Qach, bitta abba qiling. Ke, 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 ke. Nima bor shu? Zinami bu senga? Zinami senga? Senga zina. Hezonib kiygan shapka. Buni kim kiygan edi? Buni ham mana shu anaqa xeynadan Keyna keyin kiygan beruvdingiz. kurtkami bu? Двухсторонний. Voy. Maqtanib yuraveraman. Ham shundan ham, по-моему, siz beruvdingiz. Voy, sizga Koreyada kiygan kurtkami bu? Har kiyganimda maza qilib eslab. Voy, siz bozordan olgan qiz. Koreyskiy bu ham. Koreyskiy. Hamma narsa koreyskiy bizda. Made in Korea. Voy.